Vohamizning birinchi FM to'lqinida doimo xabardor bo'l va sen birinchisan. Efirda ochiq muloqot eshitasiz. Zamonamizning eng dolzarb mavzulari. Afsuski qaysi bankada bilib bo'lmaydi. Bankaga tushib murojaatlardan yarmi zo'ravonlik bilan bog'liq. Masalan, bitta zo'ravon Dorixonada mana shu dori mana shu shaxsga qimmat ariza bermagan taqdirda taqdirida ham shunaqa. Erkin fikr almashish. Muammolar yechimiga birgalikda yondashish. Yurist, psixolog innovatsion shaklda is gazdan zaharlanish kabi salbiy holatlar ota-ona mana shu farzandi tarbiyasiga mustahkam bo'lish kerak. albatta. Ochiq muloqot eshittirish. Birgalikda tinglaymiz. Ochiq muloqot. Assalomu alaykum aziz muxlislarimiz. Biz a'lo kayfiyatda bugungi dasturimizni e'tiboringizga taqdim etishni boshlaymiz. Bugun avvalambor inson salomatligi uchun va salomatligimiz uchun juda ham muhim bo'lgan kasalliklardan forig' bo'lishimiz uchun kerakli bo'lgan tavsiyalarni e'tiboringizga taqdim etamiz. Shu maqsadda studiyamizga mehmonlarimiz, ya'ni shifokorlarimizni taklif etganmiz. Ulug'bek Rahmatov hamda Panji Erkayevlar bugun studiyamizga tashrif buyurishyapti. Avvalambor assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Bilamizki, bugungi kunda saraton kasalligi butun dunyo bo'ylab barchani bir xavotirga solayotganligi sir emas. Aytib o'tish o'rinliki, mana shu kasallikka chalingandan ko'ra kasallikni oldini olgan afzalroq. Bugungi ko'rsatuvimiz va eshittirishimiz orqali mana shu kasallikka chalinmaslik, umuman mana shu kasallikni keltirib chiqaradigan omillar, sabablarga to'xtalamiz. Shu bilan birgalikda bu qo'rqinchli dard emas. O'lim bilan yakunlanmaydi bu aksar holatlarda. Qachonki biz albatta mana shu salomatligimizga nisbatan be'tibor bo'lmasak, o'z vaqtida shifokorlar ko'rigidan o'tib tursak, mana shunday kasalliklar bizni albatta yengib o'tishi mumkin. Demak, birinchi savolimni Ulug'bek akaga bermoqchi edim. Umuman olganda mana shu kattalar o'rtasida saraton kasalligini kuchayishi avvalambor yoshga doir, to'g'rimi? Mana shu 40-45 oralig'iga nazar soladigan bo'lsak, mana shu yoshda ko'proq saraton kasalligi bilan og'rish holatlari kuzatiladi. Xo'p, bunga sabablar. Assalomu alaykum tomoshabinlar. Haqiqatan ham oxirgi ma'lumotlarga ko'ra butun dunyoda onkologik kasalliklarning miqdori, ya'ni uchrashi juda ko'payib bormoqda. Shu jumladan O'zbekistonda ham shunday tendensiya davom etmoqda. Va bunga nisbatan O'zbekiston shifokorlari ham qarab turgani yo'q. Ya'ni o'sha nafaqat O'zbekiston shifokorlari, hatto prezidentimizning o'zlari ham be'tibor bo'lmasdan shunga maxsus qarorlar chiqarganlar, o'sha bo'yicha davolash ishlari, profilaktika choralari va zamonaviy davolash usullarini qo'llash bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Aytganingizdek, hozir kasallikni uchrashini eng yuqori cho'qqi davrlari, ayniqsa kattalar orasida uchraydigan kasalliklarda masalan bachadon bo'yin saratonini oladigan bo'lsangiz 35-55 yosh orasida ko'p uchrashi. Ayollarimiz o'rtasida sut bez saratonini aniqlaydigan bo'lsangiz u 45-65 yosh orasida ko'p uchrashi. Erkaklar o'rtasida ham e'tibor beradigan bo'lsak 40-60 yosh orasida oshqozon saratoni, o'pka saratonlarini, ichak saratonlarini, shu jumladan jigardagi o'zgarishdagi saratonlarni kelib chiqishi aniqlashimiz mumkin. Eng asosiysi siz aytib o'tganingizdek, salomatligiga be'tibor bo'lmagan insonlarimiz albatta avvalambor mana shunday kasalliklarga chalinmaydi. Lekin saraton kasalligi aslida o'zi nima deyilgan savolga shifokor sifatida demakki biz Panji akaga yuzlanmoqchi edik. Keling, dastlab Panji aka mana shu saraton kasalligi o'zi qanday kasallik ekanligi haqida muxlislarimizga kengroq tushuncha bersakda, yana suhbatimizda davom etsak. Marhamat. Assalomu alaykum. Bu saraton kasalligi bolalarda ko'proq 60% tug'ma holatlarda uchraydi. Bu ko'proq onani homiladorlik vaqtida embrion bolani embrion vaqtida rivojlanishi bilan bog'liq holatlarda noodatiy oilaviy tarzda, misol uchun deymizki kanserogen mahsulotlarni iste'mol qilishi yoki shu bilan birga sigareta chekish, tamaki mahsulotlari va shunga o'xshash zararli
mahsulotlarni iste'mol qilishlari oqibatida shu bilan birga onada erta homiladorlik davrida uchraydigan virusli kasalliklar hisobiga mana shu saraton kasalliklari kelib chiqadi. Ayniqsa biz ota-onalar farzandimizni mana shunday og'ir bir kasalga chalinishini tasavvur ham eta olmaymiz. Siz ko'p yillik tajribaga ega shifokorsizda. Mana shunday paytlarda ota-onalarimizni kuzatasiz va ularga nima deydi, bir dalda berish va farzandini davolash jarayonida ham xuddi o'zingiz ham ota ham endi shifokorlarimiz onadek bemoriga nisbatan bee'tibor bo'lishmaydi, to'g'rimi? Umuman olganda mana shu yosh bolalarni albatta mana shu kasallikdan davolash birozgina qiyin kechadimi yoki bo'lmasa ularni ko'proq ota-onalari menimcha aziyat chekishadi. Bu bor gap, to'g'rimi? To'g'ri, haqiqatan bemor bolalarning ota-onasiga aynan mana shu holatlarni tushuntirib berish ancha og'ir holat, shifokor uchun ham hamda oiladagi bo'ladigan vaziyat uchun ham og'ir holat hisoblanadi. Shu bilan birga bolalarda psixologiyasi ham o'ziga xos xususiyatlarga ega. Ba'zi bir bolalarki ma'lum bir holatlarda tushunadi. Bunday holatlarda bolaning ruhiyatini ko'tarish ham juda katta ahamiyat kasb etadi. Shunday shifokordan anchagina malaka va tajribani taqozo etadigan holatlar hisoblanadi. Hatto bir ma'lumotlarni o'qib qoldik. Yangi tug'ilgan chaqaloqlarda ham mana shu saraton kasalligi belgilari kuzatilar ekan. Bunga sabablar albatta shu noto'g'ri ovqatlanish deymizmi yoki homiladorlik vaqtida ona o'zini asramaganligimi, umuman bunga nimalarni bir sabab qilib keltirish o'rinli deb o'ylaysiz? Shu homiladorlik vaqtidagi aytib o'tdik, kanserogen vositalarni iste'mol qilishi, virusli kasalliklar bilan chalinganligi holatlari, shu bilan birga oilada noodatiy deymizmi, bu sog'lom turmush tarziga amal qilinmaganligi, e'tibor bermaganligi oqibatlarida hamda turli tuman dori-darmonlarni, misol uchun ba'zi bir dori-darmonlar borki, aynan o'sha o'sma kasalliklariga sababchi bo'lib qolishi mumkin va onkogematologik kasalliklarga sabab bo'lib qolishi bo'lgan dorilarni ham tartibsiz iste'mol qilishlari oqibatida shifokor nazoratisiz, ba'zan shifokor ko'rigisiz iste'mol qilish holatlarida ham kuzatiladi. Yaxshi. Demak, bizni tinglayotgan muxlislarimiz o'ylaymizki, mana shunday oddiy hayotiy haqiqatlarga amal qilishsa, sog'lom turmush tarziga ega bo'lishadi, sog'lom hayotni tanlagan bo'lishadi. Demak, aytib o'tishimiz o'rinliki, biz ayniqsa ayollarimizda so'nggi paytlarda mana shu ko'krak saratoni bilan bog'liq nima deydi, vaziyatlarni ko'p guvohi bo'lyapmiz. Agar iloji bo'lsa, operatorimiz bir mana shunday bemor bilan hozir bizni aloqaga chiqarsalar, bu ayolimiz saraton kasalligi, ko'krak saraton kasalligi bilan og'rib, hozirda mana shifo topib, jamiyatga qaytib, oilasi bilan baxtligina hayot kechiryapti. Biz bu bilan nima demoqchimiz? Ishonch bo'lishi kerak, umid bo'lishi kerak. Kasallikni davosi bor. Albatta dardini bergan shifosini ham beradi deyshadi. Biz bekorga mana shu ayolimiz bilan suhbatni amalga oshirmayapmiz, chunki oramizda hozir mana shunday saraton kasalligiga chalinib, bir tushkun vaziyatga tushib qolgan, umidi hayotdan so'ngan insonlar ham bor, afsuski. Mana shunday insonlarga kuch bag'ishlash maqsadida, agar Halima opa edilar ismlari, agar yanglishmasam, agar hozir mana operatorimiz Hilola Isayeva aloqalarni mustahkamlashga harakat qilyaptilar, demak aloqa sozlandi. Tinglab ko'ramiz, u kishini quvonchlarini birgalikda eshitamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz Halima opajon? Salomatmisiz? Rahmat. Sog'liklar joyidami? Yaxshi. Biz Oltin voha radio kanalidan qo'ng'iroq qilmoqdamiz. Albatta, sizda mana shu saraton kasalligi aniqlangan ekan. Bu kasallikdan mana tuzalibsiz, forig' bo'libsiz. Keling, mana shu quvonchingizni, umuman sizga kimlar ko'maklashdi, mana shu kasallikni yengib o'tsa bo'lishini o'zingizdan tinglab ko'rmoqchi edik. Marhamat. Nimalarni gapirib berishni xohlaysiz? Halima opa. 22-yil
shu saraton kasalligi aniqlandi. Patologiya bordim, haftaga. Men tekshirib yapti, aniqlashdi. Keyin men kimyoga tegdim. Terapiyaga mumkin yetti davlatdan ular artdan kimyoga keyin men operatsiyaga yurdim. Operatsiyaga juda minnatdor ma'sumlar rahmat ulug'bek ahmadovdan. Avvalda shu bilan shu odam shu doktorga nima bilan maslahatlari, tavsiyalari bilan shifo topib ketdingiz. Birozgina hayajon sezilyapti. Aloqa ham birozgina pand beryapti-da bizga. Mana shu kasallikni yengib o'tish uchun sizga ko'proq kimlar ko'maklashdi? Yengib o'tishi mumkinligini mana o'zingiz hayotiy tajribangizdan amalga oshirdingiz. Halima opa? Avvalda doktorlarimga, doktorimga rahmat ularga ona tukli Rafael doktorga, o'zimda doktorlarga, hammalari yaxshi qarashdi, yaxshi muomalalarni bermoqda. Keyin qarindoshlarim, mana oila a'zolarim ko'p motivatsiya berishdi menga, qarindoshlarim, qo'shnilarim xabarimda. Ular ko'magi bilan mana hozir yaxshiman. Ilohim sog'ayib ketganligingiz rost bo'lsin. Rahmat, endi Halima opa bilan mana shunday bir chiroyli suhbatni eshitib to'g'risi ko'nglimiz ko'tarildi. Demak, kasallikdan forig' bo'lyaptilar. Avvalambor shifokorlarning maslahatlari, tavsiyalari, o'z vaqtida davolanganliklari, eng muhimi vaqtida mana shu kasallik aniqlanganligi hisobidan mana Halima opa sog'ayib hayotga qaytdilar. Demoqchimizki, har birimiz ham o'z salomatligimizga bee'tibor bo'lmasligimiz kerak. Ushbu kasallik ayrim holatlarda hatto 20-25 yilgacha ham yashirin holatda bo'lar ekan. Shu bois ham vaqtida tibbiy ko'rikdan o'tib turish mana Halima opaga o'xshab hayotimizni yanada ham bir mazmunli qilishimiz, eng muhimi mana shunday kasalliklarni ham yengib o'ta olishimiz o'rinli. To'g'rimi? Shifokor sifatida maslahatlaringizni davom ettiring. Halima opamni yaxshi bo'lib ketishlariga sababchi narsalardan biri u kishini erta bosqichda aniqlangan. Ikkinchi bosqichda aniqlandi. Bemorga o'sha standart bo'yicha rejali 8 kurs ximioterapiyasi o'tkazildi, undan keyin operatsiya o'tkazildi. Operatsiyadan keyin o'zini vaqti bilan nur terapiyalarini oldilar va undan keyin kuzatuvga chiqarib, hozirgacha 22-yildan beri, 3 yildan beri kuzatuvda yuribdilar. Xudoga shukr, o'sha 3 yildan beri masalan o'zini maxsus gormon terapiyalari bor, shularni ichib kuzatuvimizda bo'lib yuribdilar. Masalan, ximiyoterapiya olayotganlari yo'q, doimiy masalan liseniyada bo'lib yurganlari yo'q. Avvalo o'sha kasalda yana ham yaxshi bo'lib ketishda shifokorlardan tashqari o'zlari ham hozir aytib o'tdilar. Oila a'zolarining ham katta ahamiyati bor. Oila a'zolari siz yaxshi bo'lasiz, siz yaxshisiz deb qo'llab-quvvatlab tursa, keyin kasalda o'zi ham bir hayotga bo'lgan qiziqishi bo'lsa, nimadir bilan xayol chalg'itish kerak. Bilmadim, bog'bonchilik qiladimi, bir chiroyli bir tikuvchilik qiladimi, xayoli chalg'itib, band edish kerak. Kallada bo'shlik bo'lsa, hech qanday bekorchilik bilan o'tiradigan odam bo'lsa, miyasida faqat shu kasallik o'ynaydi. Nimadirga chalg'isa, hayotiy bo'lgan qiziqish bo'lsa, o'sha ertasi kun o'sha qilayotgan ishini rezultatini, ya'ni natijasini ko'raman desa, ana bu odam ertaga bo'lgan yashashga bo'lgan qiziqishi bo'ladi va o'sha organizmning o'zi ham o'sha immuniteti ham ishlaydi. Shunday. Opa hozir biroz hayajonda bo'ldilar shekilli, kechagina qo'ng'iroqlashib gaplashgan paytimizda men gulchilik bilan shug'ullanaman, dehqonchilik qilaman, ajoyib endi kitob tomonda yashar ekanlar, ajoyibgina mo'jazgina bog'im bor. Menga mana shu kuch beradigan oila a'zolarim, yaqinlarim degan fikrlarni aytib o'tdilar. Demak, bu yerda birdamlik kerak. Yana shu o'rinda bir savol bilan yuzlansak, umuman olganda kasallikni, endi saraton kasalliklarini turlari ham bor-da. Qaysi turi ko'proq yashirin kechadi va aniqlash birozgina qiyinroq o'tadi? Aynan meni o'zimning soham bo'yicha hozir qilinayotgan ishlar bo'yicha aytsam sizga, hozir prezidentimiz tomonidan ayollarning o'rtasida sog'liqni yaxshilash uchun juda katta ishlar olib borilyapti. Masalan, hozir 51-30, 402-qarorlar, o'zimiz Qashqadaryo viloyatining 67-qarorlari bo'yicha
sut bezi saratonini 45-65 yosh orasida aniqlash bo'yicha mammografiya tekshiruvlari, ya'ni mama screening tekshiruvlari o'tkazilyapti. 35-65 yosh orasidagi ayollarda bachadon bo'yni saratonini aniqlash bo'yicha chora-tadbir ko'rsatiladi. Shu jumladan kelajakda bachadon bo'yni saratonini yo'qotib yuborish uchun hozir 9-14 yoshdagi yosh qizlarimiz o'rtasida vaksinatsiya o'tkazish bo'lyapti. Ya'ni odam papilloma virusiga qarshi vaksinatsiya o'tkazilyapti. Bu narsa butun dunyoda tasdiqlangan va o'z rezultatini ko'rsatgan, natijasini ko'rsatgan usul hisoblanadi. Ya'ni kim hali jinsiy aloqada bo'lmagan ayollarda mana shu odam papilloma virusi yo'q. Shuning uchun ularni vaksinatsiya qilib davolab o'tkazilyapti. Chunki odam papilloma virusi aniqlangan saraton kasalliklarining 98% da chiqqanligi aniqlangan. Bu esa shu kasallikning asosiy qo'zg'atuvchisi bu odam papilloma virusligi isbotlab berildi. Shu sababli davlatimiz ham shu narsani vaksinatsiyasini olib kirgan O'zbekistonda. Shu narsa bir necha yildan beri o'tkazilyapti. Bularning albatta natijasini hali birdan bo'lib ko'rib qolmaymiz. Albatta 10 yil, 15 yil o'tadi, lekin o'sha bachadon bo'yni saratoni kelajakda yo'qolib ketish ehtimolligi yuqori bo'ladi. Yoki ertada aniqlanadi. Hozirda mana masalan Qashqadaryo viloyatida mobil mammograf olib kelingan. Chekka-chekka qishloqlarga ham borib, o'sha yerda sut bezi saratoni bilan kasallangan bemorlarni aniqlashga yordam beryapti bu. Bundan tashqari mana Kitob shahrida, Sharsabz shahrida hozir mammografiya, stasionar mammografiya qo'yildi. Undan tashqari Qashqadaryo onkologiyasida ham mammografiya ishlab turibdi. Bu sut bezi saratonini erta aniqlashga katta yordam beradi. Bu kasallik, demak, bu borada albatta ayollarimiz ayniqsa o'sha tibbiy madaniyatga ega bo'lishlari kerak. Albatta, mana shu tibbiy xabardor bo'lishlari shart. Yashang. Tibbiy madaniyatga ega bo'lish deganda ayollarimiz bir narsani unutmasligi kerak. Mana masalan ayniqsa mana 45-50 yoshdagi ayollarimizda mana kasallik avj olayotgan davrda bu kasallikda qarang, mana menopauza foniga o'tishadi. Ya'ni qo'pol qilib aytadigan bo'lsa, kasallik ko'rishdan to'xtashadi. Bo'ldi, menda bunaqa kasalliklar yo'q degan fikr bilan o'tib ketishadi. Lekin aynan bachadon bo'yni saratoni 3 yildan 8 yilgacha davrda sekin-sekinlik bilan rivojlanib boradigan kasallik hisoblanadi. Ya'ni bu kasallik juda erta aniqlasa bo'ladi. Faqat bitta qilinadigan ish, hech bo'lmasa ayollarimiz 6 oy, 1 yildagina bir martagina kelib ginekologga ko'rinib, shu kolposkopiya degan tekshiruv bor. Shuni o'tkazib qo'yishsa bo'ladi. Bepul tekshiriladigan usul. Hamma joyda, har bir tuman tibbiyot birlashmasida hozir tashkil qilingan bu narsa. Haqiqatan ham bu tavsiyalarimiz, maslahatlarimiz o'zini salomatligiga bee'tibor bo'lmaydigan har qanday ayolni ham befarq qoldirmayapti degan umiddamiz. Umuman olganda mana shu kasallik endi biz ko'proq sabablariga qiziqamiz-da. Irsiyat bilan bog'liqmikan mana shu kasallik? Eshitib qolamiz, yaqinda bir hayotiy voqeani guvohi bo'ldik. Bir qizga sovchi keldi. Uni obdon surishtirishdi. Onasida saraton kasalligi borligi aniqlanganidan keyin shu qizni kelin qilishmadi. Bu sovchilarni qanchalik qarori to'g'ri edi? Umuman olganda mana shu irsiyat bilan bog'liqmi mana shu saraton kasalligi ham? Saraton kasalligi irsiyat bilan bog'liqlik, moyillik tomonlari bor. Aniqlangan. Lekin ko'proq holatlarda mana shu yosh bolalardagi shu embriogenez davridagi saraton kasalliklari shu bilan birga buyrak bilan bog'liq holatlar, asab tizimi bilan bog'liq holatdagi o'sma kasalliklar bu hayoti davomida keyinchalik aniqlanadigan holatlar hisoblanadi. Umuman bolalarda o'sha onkogematologik kasalliklarning kelib chiqishiga yana bir sabablardan biri stress holatlari, bolalarning qo'rquv holatlari. Bolalarda ko'p uchraydi. Mana shu stress holatda bolalarning qo'rqish hisobiga ham ba'zan onkogematologik kasalliklar rivojlanish ehtimoli yuqori. Demak, ota-onalar ahamiyat berish kerak, oilada, mayda-chuyda janjallar, muammolarni kamaytirish kerak. Shu joyda qo'shimcha qilmoqchiman, genetik faktorlar haqiqatan bor. Lekin hamma kasallikda emas. Shu narsani unutmaslik kerak. Masalan, onkologik kasali bor uydagi odamlarga qo'ni-qo'shnilarni xuddi bundan infeksiyada yuqib qoladi degan fikr bo'lmaslik kerak. Olimlar hatto o'ziga ekib ko'rishgan, o'smasdan olib boshqa birovni o'ziga tikib qo'yishgan. Ha, nima bo'lar ekan? Bu tushib ketgan, u organizmda onkologik kasallik rivojlanmagan. Shu jumla shuni aytish kerakki, bu onkologik kasallik bo'ldi degan u kasaldan nariroq turish kerak, yuqadi degan fikr bo'lmaslik kerak. Genetik omilga keladigan bo'lsak,
haqiqatdan ham mana sut bezi saratonida BRCA1, BRCA2 degan genetik faktorlar bor. Bu normada organizmda har bir odamda bo'ladigan, har bir ayolda bo'ladigan genlar. Lekin shu genlardagi o'zgarishlar keyinchalik sut bezi saratonining rivojlanishiga olib kelishi mumkin. Xuddi shunday, masalan, sizda masalan onangizda sut bezi saratoni aniqlangan va shu genetik tekshiruvlar o'tkazilganda BRCA, BRCA1, 2larda aniqlanish bo'ldi sizda. Haqiqatan u kishida o'zgarish bo'ldi. Sizda ham shu genlarda kuzatilish ehtimolligi masalan shu genlar yo'q, o'zgarmagan odamlarga nisbatan yuqoriroq turadi. Ya'ni sizda saraton bo'lish ehtimolligi bor degan. Moyillik bor degan xulosaga kelish mumkin. Vaqtimiz ham birozgina kamayib borayotgan ekan, umuman bolalar saratoniga qarshi kurashish uchun milliy strategiya ham mana qabul qilindi. Bu jarayondan keyin aynan mana shu tibbiyot tizimida qanday yangiliklar, o'zgarishlar bo'lishi kutilyapti? Bu sohaga davlatimizning e'tibori juda katta. Hozirgi kunda bir qancha qarorlari chiqdi, farmonlari chiqdi. Natijada mana bu 2024-yilgi may oyida chiqqan 183-sonli qaror hisobiga respublikada bolalar onkogematologiya ilmiy amaliy markazi tashkil etildi va hozirgi kunda faoliyat ko'rsatyapti. Barcha viloyatlarda esa aynan onkogematologiya bo'limi onkologiya bilan birgalikda qo'shilib faoliyatni 2024-yildan olib bormoqda. Mana shu yilda, joriy yilda, mana shu 2025-yil may oyida yana bir prezidentimizning qarori chiqdiki, 186-sonli qarori va farmoni chiqdi. Bu qaror farmoniga asosan milliy strategiya ishlab chiqildi. Milliy strategiyada bu birinchi vazifa va maqsadlar mavjud. Maqsad shundan iboratki, erta tashxis qo'yish juda ahamiyatga ega. Qanchalik erta aniqlasak saraton kasalligini, uni kurashuvchanligi va bemorning tuzalib ketish faoliyati yaxshi, ijobiy bo'ladi. Shu foizdan, shu maqsadda 60% gacha buni oshirish, erta aniqlash, tashxis qo'yishni. Demak, bolalarda mana shu saraton kasalligi aniqlansa, yashovchanligi 60% ga oshirilishi nazarda tutiladi. Erta aniqlashni 60% ga oshirish, keyin u bolalarning yashovchanligini oshirish. 34 nimadan demak foiz deb hisoblasak bo'ladimi? 34%dan 90% gacha bolalar yashovchanligini oshirish. Shu bilan birga 5 yillik yashovchanligini esa 60% ga ko'tarish. Bu strategiyada belgilangan. Yaxshi. Umuman olganda mana shu strategiyada yana bir muhim jihatlar tibbiyot xodimlarining malakasini oshirish. Bu masalasiga ham alohida ahamiyat berilyapti. Kasb etadi, berilgan. Shu bilan birga men hozirgi kunda bu soha bo'yicha ishlaydigan mutaxassislarimiz xorijiy davlatlarda o'zini malakasini oshirib kelmoqda. Shu bilan birga tajribada mana shu yangi protokol deymiz, yangi davo bayonnomalari joriy etilgan tibbiyotga, aynan onkogematologik kasalliklarni davolash uchun ham hamda tashxisni 4 kunga, masalan, onkogematologik kasalliklarni qisqartirib 4 kun ichida tashxis qo'yish va onkologik o'sma kasalliklarini esa 14 kun ichida to'liq tashxis qo'yish imkoniyatini yaratish. Va bu erta aniqlanishi bu yerda nazarda tutilgan, bu aniqlanyapti ham hozirgi kunda, aniqlanyapti. Va bu bemorlarni 100% tibbiy muolajasini amalga oshirish, malakali mutaxassislar ishtirokida 100% qamrab olish, davolashni. Ayniqsa mana shu chekka olis hududlarda istiqomat qilayotgan bemorlarga ham bu juda ham katta imkoniyat eshigini ochib beradi. Umuman bu tizim mana raqamlashtirib borilyapti. O'z vaqtida har qanday kasallik nima deydi, aniqlansa, uni shifosi ham oson kechadi. Umuman olganda mana shu rejalardan keyin salomatligiga be'tibor bo'lmaydigan har qanday ota-ona ham farzandini albatta tibbiy tekshiruvlardan o'tkazib borishga astoydil harakat qiladi. Umuman olganda mana shu olis hududlarda shifokorlar ham o'zlari tashrif buyurib, aholiga bu borada maslahat va tavsiyalarni berib borishyapti, to'g'rimi? Shunday. Hozirgi kunda mana bu tumanlarda mana shu skrining o'tkazilyapti, oylik skrininglar. Unda mana shu saraton kasallik
infeksiyaga chalingan bemorlardagi dastlabki belgilari, so'rovnomalar o'tkaziladi va shubhali holatlarda vertikal nima bo'yicha, tibbiyot bo'yicha yo'naltiriladi. Viloyatdan esa respublikaga shunaqangi vertikal tizim yo'lga qo'yilyapti. Va yashil yo'lak yo'lga qo'yilgan. Yaxshi. Endi suhbatimiz qiziqarli va foydali bo'layotgan edi. Vaqtimiz ham nihoyalanib qoldi. Keyingi bir eshittirishlarimizda, ko'rsatuvimizda bu haqida yana maqsad qildik, eshittirish tayyorlashni, ko'rsatuv taqdim etishni. Rahmat shifokorlarimiz Ulug'bek Rahmatov hamda Panji Ergashevlar bugun o'zlarining kerakli va ajoyib tavsiya va maslahatlarini berishdi. O'zingizni asrang, salomatligingiz o'zingiz uchun bebaho. Siz salomatmisiz? Oilangiz va jamiyat uchun kerakli insonga aylanasiz. Salomat bo'ling azizlarimiz.